Biz o'zimiz haqimizda qabul qilmagan hamma narsa psixikamizda yashirin joy oladi. Inson rad etgan va tashlab qo'ygan hamma hissiyotlari, g'azab, hasad, zaiflik, rad etilgan istaklar, biz uni borligini tan olmasak ham, u ichimizda yashashni davom etadi. Bolaligimizdan beri ba'zi harakatlarimiz uchun maqtov eshitdik, ba'zi harakatlarimiz uchun esa uyaldik va biz qoralangan hamma narsani ko'zdan g'oyib qildik. Lekin u yo'qolib ketmadi. U orqamizdagi zulmatga chekindi va o'z hayotini yashashni davom etdi. 1904-yilda Syurix klinikasida tadqiqot o'tkazildi va odamlarga ketma-ket 100 ta so'z o'qib berildi va ulardan shu so'zlar bilan bog'liq xayoliga kelgan birinchi hissiyot va holatni eslab javob berishini so'rashgan edi. Ba'zi so'zlarga javob bir zumda yaxshi hissiyotlar bilan bog'liq keldi. Lekin boshqa hissiyotlar uchun, ayrim so'zlar uchun odamlarning tili duduqlanib, pauzalari uzayib, kaftlari terlab, nafas olishi qiyinlashdi. Va tadqiqot natijasi shuni ko'rsatdiki, hissiyotlar hech qayerga yo'qolmagan va unutilmagan. Ular shunchaki yashiringan xolos. Yashirin narsa jimgina o'tirmaydi va u chiqish yo'lini qidiradi. Bizni eng ko'p g'azablantiradigan odam oyna vazifasini bajaradi. Siz chiday olmaydigan odam dushman yoki to'siq emas, u o'zingizni tan olmaydigan qismlaringizni ko'rsatib beruvchi shaxs. Ichimdagi men kursida biz aynan shu ichki qismlarimiz bilan tanishamiz. Psixologiyada shunaqa tushunchalar bor: persona, soya, arxetip va ichki bola va takrorlanuvchi hayotiy ssenariylar. Va shulardan biri bo'lmish arxetiplar bizning ichki ssenariylarimizni tushunishga yordam beradi. Masalan, doim kuchli bo'lishga harakat qiladigan ayolning ortida qahramon arxetipi bo'lishi mumkin. Ammo uning soyasida yordam so'rashdan qo'rqish, zaif bo'lishga ruxsat bermaslik bo'lishi mumkin. Va mana shu holatlar sizni umr bo'yi qiynab keladi. Siz bir tarafdan kuchli qahramonsiz, bir tarafdan esa zaifligingizni tan ololmagan ayol bo'lasiz. Va chunki haqiqiy o'zgarish o'zimizni majburlab o'zgartirishda emas, avval o'zimizni tushunishdan boshlanadi. Balki siz o'zingizni haqingizda hali tanimagan bir qismingiz aynan shu sayohatda uchratasiz. O'zingizni anglash sayohatiga xush kelibsiz. Bu ichimdagi men. Ichimdagi men offlayn kursi kimlar uchun va unda siz nimalarni o'rganasiz? Aslida ichimdagi men bu bizning o'zimizni anglash yo'lidagi ikkinchi bosqichimiz. O'zini shaxsiy rivojini xohlagan, o'zi bilan tanishishdan qo'rqmaydigan, haqiqatdan hayotini o'zgarishga tayyor bo'lgan jur'atli ayollar uchun. Darsimiz offlayn shaklida bo'lib o'tadi. Bu kursimizni birinchi bosqichini o'tgan qizlarimizda hayotida katta o'zgarishlar bo'ldi. Agar siz hayotingizda haqiqatdan katta o'zgarishlar bo'lishiga tayyor bo'lsangiz, bu kursga aynan sizni taklif qilaman. Nega desangiz, qaysidir muddatda siz hayotingizda o'zingiz haqingizda bilmagan haqiqatlar bilan tanishib, yuzlashib va ichingizda berkingan hissiyotlar, uyaltirilgan hissiyotlaringiz bilan yuzlashishga to'g'ri keladi. Va balki bundan keyin siz avvalgidek emas, butunlay boshqacha bo'lasiz. Lekin mana shu butunlay boshqa insonga aylanish, bu siz o'zingizdan boshqani yasash emas, asliyatingizga qaytish. Aslida siz yaralish jihatidan potensialingizda nimalar bor edi, ana shular bilan yuzlashasiz. Bu paytgacha qila olmadim, uddala olmadim, qo'limdan kelmas ekan degan tushunchalarni unutasiz va qila olarkanman, uddala olarkanman deganga o'zgarishni boshlaydi. Bu darsda bir necha qizlarimiz hayotini butunlay o'zgartirishdi. Ajrim yoqasida turganlar oilasini qayta tiklab, muhabbat nimaligini, oilada er-xotin munosabatida iliqlik, bir-birini tushunish qanaqaligini va hatto farzandlari bilan munosabatini butunlay boshqa darajaga olib chiqa oldi. Lekin bu oson bo'lmadi, chunki haqiqat bilan yuzlashish siz o'ylagandek pozitiv fikrlarni o'ylash yoki bo'lmasa yaxshi niyatlarni, maqsadlarni qo'yish haqida emas. Bu achchiq haqiqatlarni anglash haqida. Va yana eng qizig'i, daromadingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, siz hayotingiz butunlay har bosqichida daromadda, munosabatda, o'zingizni shaxsiy rivojingizda, dunyoqarashingizni o'zgartirishda keyingi bosqichga olib chiqmoqchi bo'lgan barcha ayol qizlarimizni aynan ichimdagi men darsiga taklif qilaman. Offlayn darsimiz 30 dan yuqori yoshda bo'lgan ayol qizlarimiz uchun mo'ljallangan. Chunki bu yoshgacha siz nimalarnidir hayotingizda shunchaki o'zingiz o'zgartirishga harakat qilib yoki nimalardandir o'tib ko'rgansiz va ana endi siz butunlay boshqa harakatlarni, butunlay boshqa qarorlarni berishga tayyor bo'lgan yoshingiz bo'ladi. Aslida hayotda o'zgarish uchun
hech qachon kech emas. Siz hatto 60-70 yoshda ham hayotingizni yengildan boshlay olasiz. Ya'ni siz boshidan tug'ilmaysiz, lekin bugundan boshlab o'zingizni tutishingizni, munosabatlaringizni boshqa darajaga olib chiqishingiz mumkin. Nega aynan 30 deganimizda bu yoshgacha siz o'zingiz oldingi tajribalarni sinovdan o'tkazgan va qaysidir dunyoqarashingiz, qaysidir hayotiy xulosalaringiz to'g'ri kelmasligi yoki ishlamasligini bilib olgan vaqtingiz bo'ladi. Mana endi siz aniq o'zgarishga, aniq qat'iy o'zgarishlarga, aniq qat'iy hayotiy qarorlaringizni o'zgartirishga tayyor bo'lasiz. Agarda siz hozir 40, 50, 60 yoshda bo'lsangiz va menga bu narsa kech bo'lsa-chi degan gumonda bo'lsangiz, aslo bunaqa fikrga bormang. Chunki siz 65 yoshda ham yengildan yashashga va yana siz baxtni, sevgini, o'zingizni anglashga loyiqsiz. Aslida sizni hayotingizdagi hamma narsa sizni holatingizga bog'liq. Biznesingiz bo'ladimi, munosabatingizmi, sog'lig'ingizmi, farzandlaringizni hayoti ham hattoki sizni energiyangizga, ya'ni sizni holatingizga bog'liq bo'ladi. Energiya bu sizning ichki holatingiz. Agarda sizda norozilik, tushunmaslik, xafalik ko'p bo'lsa, albatta bu holatingizga ta'sir qiladi va bu xohlasangiz ham, xohlamasangiz ham biznesga, munosabatlaringizga, daromadingizga, salomatligingizga va oiladagi munosabatlaringizga ta'sir qiladi. Shuning uchun siz agarda hamma narsani hayotiga yana aytib o'taman, hayotingizni bir necha yo'nalishlarida keyingi darajani xohlasangiz, buning uchun siz u darajalarni emas, ya'ni u yo'nalishlarni emas, o'zingizni holatingizni o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Shuni aniq bilamanki, bugungi kunda ko'pchilik ayollar o'zi yashab o'tgan hayotiy qiyinchiliklarni farzandlari yashashini xohlamaydi. Ya'ni takroriy hayotiy ssenariylar bo'lmasligini xohlaydi. Va buning uchun siz uni shunchaki xohlamasligingizni o'zi yetarli emas. Siz uni nima sababdan sizda kelib chiqqani va sizni qaysi qismingiz, ichingizdagi qaysi men shu holatni xohlaganini anglab yetsangizgina farzandingiz buni yashashga majbur bo'lmaydi. Ichimdagi men kursimizning 2-bosqichida hamma ham o'qolmaydi. Bu darsni qabul qilishga siz tayyor bo'lishingiz kerak. Ya'ni shaxsiy rivojingiz, ilmingiz, salohiyat tayyor insonlargina o'qa oladi. Bu darsda biz psixologiyani ilmiy tasdiqlangan va ko'p yildan beri o'zim ham mutaxassis sifatida mijozlarimda kuzatgan ichimizdagi men bilan yuzlashamiz. Bu balki sizga tanish yoki notanish so'zlar, arxetiplar haqida bo'ladi. Ya'ni bilingki, har bitta ayolning ichida erkaklarning bir qismi, har bitta erkakning ichida ayolning bir qismi bor. Bu xuddiki gormonlarga o'xshaydi. Masalan, har bitta ayolda testosteron gormoni bo'lgani kabi, har bitta erkakda progesteron gormoni bor. Va bu ayollik va erkaklik qismlarimiz tan olinmagan yoki ko'pdan rivojlanib ketib qolgan bo'lsa, bizda hayotda muammolar paydo bo'ladi. Siz qahramonlik va zaiflik, ayollik va erkaklik, majburiyat va o'zini tanlash o'rtasida arosatda qoladigan, qiynaladigan va muvozanatni tanlolmay qoladigan holatda bo'lasiz. Mana shularni siz bilan oldin tanishtirib chiqib, qaysi tomoningiz rivojlanmay qolgan bo'lsa, uni rivojlantirishga va qaysinisi haddan ortiq sizda rivojlanib ketgan bo'lsa, uni pasaytirishga yordam beradigan amaliy texnikalar bilan bo'lishiladigan dasturimiz aynan ichimdagi men kursining 2-bosqichida bo'lib o'tadi. Bu kursimizning 1-bosqichida o'qigan qizlarimiz birinchi 2 darsda nimani o'rganarkanmiz, nima ekan degan tushunmasliklarning orasida bo'ldi, lekin ishoning, oxirgi darslarimiz tugaganda nega tugayapti, nega darrov tugayapti, nimaga bu darsning davomi yo'q degan ishtiyoq bilan qolishdi. Chunki bu darsda siz energiyaga to'lishni, dangasalik nimaligini unutishni, hayotingizda mazmun paydo bo'lishini his qilasiz. Chunki maqsadli kunlaringiz ko'payadi va siz o'zingizni anglaganingiz sari hayotda ba'zi qiyin deb o'ylagan, murakkab deb o'ylagan narsalaringiz osonligini ko'rib qolasiz va buni sirini yana o'rgangingiz keladi. Eng qizig'i bu davrada muvaffaqiyatli ayollar davrasida, ishonchli ayollar davrasida doimo siz energiya almashuv imkoniyatiga ega bo'lasiz. Biling, hayotda har bitta ayolga ayol yordam beradi.